Mirzo Ulug'bek tumani, Shukur Burhonov ko'chasida, nufuzli va элитный mahallada joylashgan uy sotuvga qo'yildi. Ориентир центр Lunacharskiy. Uy угловой joylashuvga ega bo'lib, katta yo'l yuzida joylashgani bilan juda qulay. Yer maydoni 5,1 sotix, fasad 27,40 ga 18,50. Xonadonlarimiz soni 6 ta, keng va yorug' xonalardan iborat. Kommunikatsiyalar: suv, gaz, elektr energiya, internet markaziy tarmoqlarga ulangan. Uyimizni oldida парковка va зеленый zonalar uchun qo'shimcha площадь bor. Ma'lumot o'rnida aytib o'taman, uyimizda yer hisobida sotuvga qo'yilgan. Bir sotix uchun 81 ming dollardan egalari tomonidan so'ralmoqda. Срочный sotuv uchun идеальный va juda ma'qul narx deb belgilandi. Bunday joylar kam uchraydi. Элитный mahalla, угловой joylashuv, katta yo'l yuzi, ham investitsiya, ham yashash uchun juda qulay. Shunaqa katta yo'l yuzidan chiroyli lokatsiya, центр dan joy qidirib olgan akalarga videoni максимальный tarqatib qo'yinglar, foydali bo'ladi. Shoshiling, bunday takliflar uzoq turmaydi.